Күні кече Қанат Шар Хусуси авиакомпаниясының ілік самолеті Ташкент шәһәріне қонды. Шу мұнасабат білен тәшкіл етілген тәдбірді Баш вазыр орынбасары, туризм ва спорт вазыры Азиз Абдухакимов іштірак етті. Ва нұхайет, мәні біз жүдейен чыралік ва хамамыз үчін болген хайжанлы дамлардамыз, яғни Өзбекстанге ілік бар Хусуси авиакомпанияның Airbus A320 русумлі авиаборты самолеті етіп келді. Va keyingi 20 kun davomida ikkinchisi ham yetib keladi, ya'ni A320 rusumli Airbus tomonidan ishlab chiqilgan samolyoti va yil yakuniga qadar Airbus A330 rusumli ikkita yana samolyot yetib kelishi demak kutilmoqda. Umuman olganda yaqin mana shu 1,5-2 yil davomida ushbu aviakompaniyani, ya'ni Sharq qanotlari aviakompaniyaning aviaparki 3 ta A320 rusumli Airbus samolyotlari va 3 ta A330 rusumli demak samolyotlari mavjud bo'ladi. Aziz Abduhakimovning qayd etishicha, aviakompaniya ham xalqaro ham ichki qatnovlarni amalga oshiradi. Ularga ochiq osmoni, 5-chi havo erkinligini berish rejalashtirilayotgan Samarqandda faoliyat yuritish taklif qilinmoqda. Eslatib o'tamiz, fevral oyida Amerikaning Air Lease Corporation kompaniyasi iste'molda bo'lgan 2 ta A320-200 samolyotini O'zbekistonning Qanot Sharq Airlines aviakompaniyasiga uzoq muddat ijaraga berayotganini e'lon qilgan edi.